Türkiye'de 2 saatinin içinde 3'te zelzele sodir buldu. Assalomu alaykum kadirli kuzatuvchilar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugün 12 avgust günü Türkiye'nin Malatya viloyati Yeşilyurt tumanida ketma-ket 3'te zelzele sodir buldu. Qayd etilishicha 4.8 magnitudali dastlabki silkinish mahalliy vaqt bilan 16:39'da sodir bo'lgan. Oradan 1 daqiqa o'tib bu safar 4.5 balli yana bir zilzila qayd etilgan. Soat 18'dan 18 daqiqa o'tganda esa 4.2 balli 3-chi silkinish yuz bergan. Zilzila kuchi qo'shni hududlarda ham sezilgan, aholi orasida esa vahima uyg'ongan.